Nikola Skira, Eldor Shomurodovning Roma'dan Bologna'ga o'tishi so'nggi bosqichda. Assalomu alaykum, sizlar bilan Sport Time kanali. Siz hozir Eldor Shomurodovning transfer haqida kerakli ma'lumotlarni bilib olasiz. Like bosishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Hozirgina Nikola Skira Eldor Shomurodovning Roma'dan Bologna'ga o'tishi haqidagi xabarni tasdiqladi. Eldor Shomurodovning Roma'dan Bologna'ga o'tishi so'nggi bosqichda. Futbolchi Bologna bilan 1+4 ko'rinishda 2027-yilgacha shartnoma imzolaydi. Transfer narxi 10 million euroni tashkil etadi deya yozmoqda. Qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yasangiz umid etamiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.